qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda suv resurslaridan oqilona foydalanish suv taqchilligi ortib borayotgani bugungi kunda juda muhim Zardor tumanida o'tkazilgan keng qamrovli amaliy seminarda ayni mavzuga e'tibor qaratilgan holda joriy mavsumda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlari muhokama qilindi shuningdek davlatimiz rahbarining jizzax viloyatiga tashrifi davomidagi sohani yanada rivojlantirish borasida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash masalasi ham e'tibor markazida bo'ldi viloyat hokimligi hamda qishloq xo'jaligi boshqarmasi mas'ullari barcha hududlardan kelgan fermerlar ishtirokida o'tgan amaliy seminarda dastlab paxtachilikda qo'llanilayotgan yangicha tajriba ya'ni ko'chatni plyonka ostiga tomchilatib sug'orish asosida undirib olishning ahamiyati borasida so'z bordi xitoy texnologiyasi asosida chigitni plyonka ostiga ekish orqali vegetatsiya davri tadbirlarini takomillashtirish hosildorlikni ko'tarish eng muhimi suvni shuningdek mineral o'g'it hamda yoqilg'i moylash materiallari qo'l mehnatini tejash orqali samaradorlikka mumkinligi yana bir bor ta'kidlandi qishloqga tuplagan holatda kiradi u tuplagan holatda kirgan g'alla o'n besh yigirma sentner plus bo'ldi degani gektariga oddiy usulda bir yarim million suv sarflanadigan bo'lsa bunda borku uch barobar ekonom bo'ladi natijali bo'ladi darvoqea yangi usulning yana bir o'ziga xos jihati urug' sarfi ikki hissaga kamayadi shunga qaramay unuvchanligi yuqori bo'lganligi uchun sanab donalab tashlangan chigitdan sifatli ko'chat undirib parvarishlanadi bu hosilni erta yetishtirish samaradorlikni oshirish sifatni yaxshilash imkoniyatini beradi paxta o'zi issiqsevr <laughs> o'simlik boya ham aytyapti mutaxassislar tagidan buni kak vakumda o'stiramiz tagidan suv beramiz issiq beramiz suv beramiz tepadan entaan sajan sepamizda hozir bo'g'in oralig'ini qisqartiramizda hosil shunda 60-70 yetmishtagacha ko'rak hosil bo'ladi deyapti <laughs> davlatm rahbari bizga juda katta imkoniyat yaratib berdi hozir mana shuni tomchilab sug'orish qiladigan bo'lsak elektr energiyadan imtiyoz subsidiya beryapti o'sha işte, tomchilatishga qilganingizga suv solig'ini ellik foiz imtiyoz beryapti buni hammasini yig'ib kelsangiz pulda barisi yetmish sentr hosil oladigan bo'lsa bu juda katta narsa mayli bu yil birinchi martasi qimmatroq tuyuladi lekin endigi yil u narsa orzon bo'ladi sababi biz tomchilib suqorish lang uchyun ishlatamizda amaliy seminar davomida kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'ladigan kartoshka sabzi kabi mahsulotlar dukkakli ekinlar ekiladigan hududlarni kengaytirish bu borada lalmi maydonlardan ham foydalanish borasida fikr mulohazalar bildirildi shuningdek g'alla parvarishida ayni kunlarda amalga oshirilayotgan ishlarga ham to'xtalib o'tilgan holda bu borada ishchi guruhlar tuzilib mavjud muammolarni o'rganish va bartaraf etish shu bilan birga hududlarda yoshlarga yer masalasiga ham e'tibor qaratildi